Yoshlar siyosatidagi yangicha boshlanmalar. Yoshlar bilan bog'liq soha va yo'nalishlarda yagona davlat siyosatini yuritish, strategik yo'nalishlar va davlat dasturlarini aniq va manzilli amalga oshirish bo'yicha tizim yaratildi. Quvonganimiz, tizim mahallaga tushdi. Islohotlar quyi bo'g'indan boshlandi. Ana shu boshlanmalar yurtimizning eng chekka va olis hududlaridan yangi iqtidor va iste'dodlarni izlab topish va kashf etishga imkon berdi. So'nggi 5 yilda yoshlar siyosatiga doir qabul qilingan 160dan ortiq qonun va qonun osti hujjatlari andijonlik 1 million nafardan ortiq o'g'il-qiz taqdirida ham o'z so'zini aytdi. 887 ta mahallamizga ochiq tanlov asosida yoshlar yetakchilarini tanlab oldik. Bugungi kunda faoliyatini yetakchilarimiz joylarda boshlagan. Yoshlar yetakchilari faoliyatini boshlagandan keyin biz shu vaqtga doir faqatgina maktabdagi, o'rta maxsus kasb-hunar kollejlardagi hamda oliy ta'limlardagi uyushgan yoshlar bilan o'zi band bo'lgan yoshlar bilan ishlab kelgandik. Mana endi hozir mahallada dastlab yoshlar yetakchilari xatlov o'tkazildi. Xatlovdan asosiy maqsad ana o'sha hududdagi yoshlarni tahlilini chiqarish, ya'ni balansni shakllantirish. Umuman o'sha mahallada nechta yosh bor, nechta o'qiydigan yoshlarimiz bor, nechta hunarmand yoshlar bor, nechta bandiga ta'minlanmagan yoshlar bor, nechta nogiron yoshlar bor, ishsiz yoshlarimiz nechta. Umuman birinchi xatlovni amalga oshirdik. Ana undan keyin yoshlar balansini shakllantirdi. Bugungi kunda yoshlar daftarimizga 13 mingdan ortiq yoshlarimiz kirgan bo'lsa, mana shu yoshlarimizni 10 mingdan ortiqiga yordam berildi. Bu degani mana shu yoshlarimizga hududlarda tashkil etilgan yoshlar jamg'armalari hisobidan 20 milliardga yaqin mablag'imiz moliyalashtirildi. Bugungi kunda mana yoshlar yetakchilarimiz tomonidan mahallalarda faqatgina yoshlar daftariga kiritish emas, balki ularni bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish maqsadida 5 tashabbus olimpiadasi tashkil etildi. 5 tashabbus olimpiadasining birinchi bosqichida o'sha Andijon viloyatidagi 1 millionga yaqin yoshlar ishtirokida uyushmagan hamda uyushgan yoshlarimiz o'rtasida 16 turdagi o'sha musobaqalar, tanlov loyihalarida ishtirok etildi. Respublikada mana shu o'tkazilgan 5 tashabbus olimpiadasining A, B, C bosqichlarida yoshlarimiz faol ishtirok etib, yuqori natijalarga erishdi. Bugungi kunda mana shu 5 tashabbus olimpiadasining ikkinchi bosqichi start berilgan, hozir onlayn tanlovga murojaatlar qabul qilinyapti. Bilasizmi, juda ham ko'plab yoshlarimiz, yosh iste'dodlarimiz, biz bilmagan yoshlarimiz mahallada, chekki hududlarda, chekki qishloqlarda o'zlari talantini ko'rsatib bera olmagan, hech kim ular bilan shug'ullanmagan. Yetakchi ularni qo'ldan ushlab, bugun tanlov va loyihalarga olib borib, bugun o'zlarini iqtidorini ko'rsatishga imkon bo'lmoqda. Hadsiz imkonlar, imtiyoz va qo'llab-quvvatlovlar. Bu yangi O'zbekiston yoshlariga yanada shijoat va kuch bag'ishlamoqda. Bugun viloyatda 14-30 yoshdagilar 795775 nafarni tashkil etadi. Shundan ta'limda bandlar 172772 nafar. Shu kunga qadar yoshlar daftari asosida 1631 nafariga 3 milliard 712 million to'lov shartnoma puli, 324 nafarining haydovchilik guvohnomasi uchun 389 million so'm, safarbarlik chaqiruv rezerv xarajatlari uchun 517 nafar yoshga 2 milliard 988 million so'm pul to'lab berilgan. Yaqinda muhtaram yurtboshimiz tomonidan 312 insonlik qaror tasdiqlandi. Bunda yoshlar daftarida shu kungacha 12 turdagi yordamlar ko'rsatilayotgan bo'lsa, ana endi 20 turdagi yordamlarni yoshlarimiz olishi mumkin bo'ladi. Bundan tashqari shu kunga qadar 16-30 yoshdagi yoshlar bilan ishlayotgan bo'lsak, ana endi biz 14 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar bilan ishlab, ularni xatlovini qaytadan amalga oshirib, yoshlarimizni balansini qaytadan shakllantirmoqdamiz. Yoshlar daftari kimlarga qanday tartibda yordam berildi? Bugungi kunda oddiy misol oladigan bo'lsam, shu urug'chi va ko'chatlar uchun Andijon viloyatida 10 sotixdan 17 ming yoshlariga yer berilgan bo'lsa, mana shu yoshlarimizni eng yaxshi suvlik yerlar, unumdor yerlar ajratilgan bo'lsa, mana shu yoshlarimizni nafaqat u yerda tayyorlab beramiz, balki urug' olishga ham ehtiyoj yo'q uni. Faoliyatni qo'llab-quvvatlash uchun yoshlar daftaridan 4 ming nosh yoshlarimizga urug' va ko'chatlar olib berish uchun mablag' ajratildi. Erta bahordan endi kartoshka ekamiz, undan keyin kartoshkani ko'ylab ro'zg'orimizga foyda bo'ladi endi. Makka ekamiz, undan keyin yana mol qo'ylar yeydi, makkani sotsagan pul bo'ladi ancha-muncha. O'zimizga kerak bo'ladi. 10 yil mazza qilib ishlatamiz yerda endi. Toshkent davlat texnika universitetining Qo'qon filialida o'qiyman. O'qishga kirganda hammamiz xursand bo'lgandik, lekin o'qish kontraktini to'lashga imkoniyatimiz yo'q edi. Yoshlar yetakchimiz yoshlar daftari jamg'armasi mablag'lari hisobidan 50% miqdoridagisini hamda qolgan 50% ni hokimiyat homiyligi tomonidan to'lab berdi.
Hozirda bor e'tiborimni o'qishga qaratib o'qiyapman. Xudo xolasa yurtimizga, elimizga naf tegadigan kadr bo'lib yetishga harakat qilaman. Endilikda eng chekka hudud yoshlari ham o'zlari istiqomat qiluvchi mahallasida axborot texnologiyalari, robototexnikani o'rganish imkoniyatiga ega. Hozirgi yoshlarim juda ham o'zlarini ustichlar, yangiliklarga intilmoqdalar. O'zlari shu robototexnikadan yasab, o'zlari ixtiro qilib, yangi loyiha va tashabbuslarni amalga oshirmoqda. Bundan tashqari, axborot texnologiyalariga qiziquvchi yoshlarimizni o'rganmoqda. Balki bugun o'zlari daromad topishga ham kirishgan bu yoshlarimiz. Til to'garaklarimiz, hunar hamda inklyuziv ta'lim, nogironligi bo'lgan yoshlarimizni bugun Andijon viloyatidagi shu 2000 dan ortiq nogironligi bo'lgan yoshlarimiz bor. Mana shu yoshlarni jalb etish, ularni yana ham ertangi kuniga bo'lgan ishonchini oshirish maqsadida yoshlar markazi inklyuziv ta'lim to'garaklari ham tashkil etilgan. Bular nafaqat mana shu joyda, balki joylarga borib ham, xonadonlarga borib ham yoshlar bilan ishlarni tashkil etmoqda. Yoshlar markazida IT markazi ochilgan. Ushbu markazimizda yoshlarimiz web dasturlash, grafika, dizayn va boshqa turli yo'nalishlarda sifatli ta'lim olishmoqda. Yoshlarimizni intilishi, rivojlanishi bizga yaratilayotgan imkoniyatlarni ko'rib, o'zim ichimda jo'shqinligim toshib ketadi. O'zim ustimda yanada ko'proq ishlagim keladi, yangiliklar qilgim keladi. O'zim ustimda ishlab, yangiliklar yarataman. Dasturlash sohasi juda ham daromadli soha bo'lib, eng kam o'sha 6 oy oshib ketsa, 1 yil o'qigan o'quvchini bitirib darsliklar tugatgan o'quvchini oyligi kamida 10 milliondan boshlanadi. Aynan Andijonda o'zimiz IT community'imizni yaratmoqchimiz. Bu IT community'ga asos solingan. Hozirda jamoamizda 30 dan oshiq, ya'ni o'sha bizni bitirib chiqqan yoshlarimiz hech qaysi biri chet elga ketmagan. Aynan o'zimizda Andijonimizda Andijonni rivojlantirish uchun o'zining hissalarini qo'shmoqda. Hozirda shu o'quv markazidan faoliyatdan tashqari aynan o'zim Izrail davlatining firmasida ishlayman. Hozirda oyligim 23 million so'mni tashkil qiladi, taxminiy qilib aytganda, ya'ni bu boshqa daromadlardan tashqari kuniga 8 soat, haftasiga 5 kunlik ishlab topadigan daromadim. Navbahor mahallasi viloyatning eng chekka chegara hududlaridan hisoblanadi. Bugun yoshlarga yaratilgan ana shunday imkoniyat va sharoitni biz olis manzilda ham ko'rishimiz mumkin. Mahallaning markazida tashkil etilgan IT, buk kafe, chevarxona, sartaroshxona, chet tillari, musiqa to'garaklari hammasi tunukun mahalla yoshlari ixtiyorida. Qatlov jarayonida ishsiz yosh, ijtimoiy himoyaga muhtoj yosh, iqtidorli yoshlarni ro'yxatdan shakllantirib, yordamlarni ko'rsatib kelyapmiz. Mahallamda 1039 nafar yoshlar bo'lib, ulardan 20 nafarini yoshlar daftariga kiritildi. 20 nafardan 6 nafarga to'lov kontrakt mablag'lari to'lab berildi. 2 nafar yoshimga subsidiya asosida issiqxona va matokultivator berildi. 3 nafar yoshimga tadbirkorligini boshlash uchun kredit mablag'lari berildi. Bizga oldin bunaqangi sharoitlar yaratilmagan edi. To'g'risi mana yaqin fursatda yoshlar yetakchisi tayinlandi. Yoshlar yetakchimiz 5 yashabiz olimpiadasini boshlayotganini aytdi va bolalar bilan birgalikda shu turnir maydonchalarida shug'ullanishni boshladik. Viloyat bosqichida ham birinchi o'rinni olib, respublika bosqichiga Samarqandga yo'lga oldik. Hamma viloyatlardan, shu mahalladan bizga o'xshab chiqqan oddiy to'pori bolalar ekan, hammasi bilan bellashdik. Endi Andijon viloyatining shandan borganmiz. Yutishimiz kerak edi, harakat qildik va yutdik. Biz birinchi o'rinni qo'lga kiritdik va mana shu kubokka ega bo'ldik va har birimizga 15 million so'mdan pul mablag'i sovg'a qilindi. Imkoniyat va imtiyozlar viloyatdagi har bir o'g'il-qizning maqsadlari bilan mushtarak. Yoshlarimiz oldingi yoshlar emas, o'zlari murojaat qilib, bugun o'sha prezidentimiz tomonidan tashkil etilgan o'sha yoshlar yetakchilarining faoliyatlaridan yoshlar rozi bo'lmoqda. Albatta, bu natija yoshlarimiz o'zlarini muammo va takliflarini joyida pastda hal etyapti. Yetakchining asosiy vazifasi mana shu yoshlarim bilan davlatning o'rtasida bir ko'prik vazifasini bajarib, ularni muammolarini bo'lsa hal etishga yordam beradi. Agar takliflari bo'lsa, uni yechimi hamda uni amalga oshirish bo'yicha birgalikda harakat qilmoqdalar. Vatan taraqqiyoti sari tashlangan dadil qadamlar bardavom bo'lsin.